Assalomu alaykum, Kopeyka narx kanali a'zolari. Sizlar uchun bugun Malibu 2 2.4 атмосферный motor eng arzon hamda kopeyka narxlarda berib yuboriladi. Marhamat. Kopeyka narx kanalida Malibu'miz 2017-yil ishlab chiqarilgan, oppoq rangda, жемчуг balonlari yaxshi holatda. Archa balon yumshoq. Har holda 80-90% bor. Salon holatlari ko'rishinglar mumkin. Yaxshi holatda, сиденье память lari bor. Yurgan kilometrlari 196 ming kilometr yurgan. Bemalol salonlarni ko'raverasizlar. Матовый holatda bo'lib turibdi. Salonlari ham yaxshi holatda. Buni lyuki yo'q, без люк. Orqada bitta shu kalonkada bir qarichcha chizilganligi uchun kraskasi sepib qo'yilgan. Bu пятно deyishyapti. Bemalol muammosi yo'q. Qolgan joylari top-toza deyishyapti. Propan ballonlari bor, 65 talik. Bemalol 500-600 kilometr yurilaveradi deyapti. Kraskalari toza. 2017-yil ishlab chiqarilgan, 196 ming yurgan Malibu 2mizda kopeyka narxda bor yo'g'i 15 900 dollarga berib yuboramiz.